sog'inganman-ku, hamma narsani onam bilan bog'lardim-da. Bitta men shu shunaqa o'ylayman desam, shoir bilan ham shunaqa o'ylar ekan. Bir kun menga ketyapmiz-da, Nazir mashetda dedi, qaragin, o'sha qoyaning ustida bitta shunaqa ramz bor. Xuddi ona atrofida bolalari bilan o'tirgandek. Qaradim, ona deb ko'rsatdi. Haqiqatan qarasangiz, onaning tegrasida yosh-yosh paytida xuddi yosh bolalar o'tirgan deydi. Shunday qaradimda o'zim yoshligim o'sha kechalari ko'sak chuv o'tirgan yoshligim, onam bilan o'tirib, endi biz kichkina-kichkina bola edik. O'tirgan yoshligim yoki o'sha sumalak kovlagan paytlarim yodimga tushdi-da. Va mana shu ramz har doim xuddi majburlikmi, bir mas'uliyatmi, tog'dan o'tayotganda albatta o'sha qoyaga qarayman. Mana shu qoya biz qoyamiz. Bizi onam bilan bog'lovchi yo'ldagi rishta. Assalomu alaykum, xormay. Ha, rahmat. Yaxshi o'riklaringiz bormi? Onaxonlar yeydigani bormi? Onam doim shu o'rik olib kelishimni xohlaydilar. Biz ikki xil o'rik olamiz onamga. Bittasi har kuni kechqurun shu piyolaga to'rtta o'rikni solib, qaynagan suv qilib, ustini yopib qo'yib, ertalab ichkizamiz. Bundan tashqari onam o'zlari zerikib, televizor qarab ko'rib o'tirganlarida og'izlariga o'rik shimishni yaxshi ko'radilar. O'shaning uchun yaxshi o'rik olib borishga harakat qilamizda. Yuksalib boryapman, qo'llarim uzun. Kichrayib boryapti munisim onam. So'rashi yaxshilik, tilashi to'zim. Keksayib boryapti yolg'izim onam. Onam bor, dardim yo'q, mushkulam oson. Yelkalari tog'dir, daryo gavhari. Titradim, go'yoki titradi osmon. Bag'rimga boshini qo'ygan mahalim. Yodimda turshak yeb danagin tutib, mag'zin yeyman desam, tishda chaqardi. Turibman yonida yoshimni yutib. Bolam deb sho'rlikning sochi oqardi. Tunda kir yuvardi, tongda yopib non. Kun chiqmay dalaga ketardi onam. Bilmadim vaqt topib mizg'iydi qachon. Oh desam jonini tutardi onam. Endida unuqqan obravon ko'ylak. Peshidan rayhonning isi kelardi. Malikalar haqida aytganda ertak, onam yig'laganga o'xshab bulardi. Bilmadim o paytlar bo'lmaganmi g'am. Odamlar shodligin ko'rganmiz xolos. Bolasin bo'yiga quvongan onam. Dunyo qayg'usidan bo'lolgan xolos. 80dan o'tsa ham jonsarak hamon. Qo'shnini yo'qlashni kanda qilmaydi. Polaponlariga chaynab berib non. Qushni tindiradi, o'zi tinmaydi. Bir quloch sochimga achinar doim. Uvol qilding deya titrab silaydi. Yarim tun bexosdan ko'zimni ochsam, mening gunohimni haqdan so'raydi. Kichrayib boryapti pahlavon onam. O'ylasam yurak qonaydi. Xoksorim onam, sadqajon onam, yurak taftidan qumg'on qaynaydi. Borarimdan ko'pdir onam xumori. Didorimga tashna, mehrimdan judo, duosi ko'ksimda hayot tumori. Boryapman onamni asrab tur xudo. Assalomu alaykum. Har birimiz, har bir farzand uchun dunyoda o'z onasi onalarning eng yaxshisi hisoblanadi. Bu haqli va o'rinli e'tirof. Bugungi xotiralarimiz, sog'inchlarimiz va ziyoratimiz ham ana shu tabarruk insonga bag'ishlanadi. Filologiya fanlari nomzodi, dotsent, Do'stlik ordeni sohibasi, pedagog Nazira Toshpulatova bilan birgalikda Farg'ona viloyatidamiz.
Onam katta onam. Assalomu alaykum. Dunyodagi onalaring eng yaxshisi. Men keldim. Assalomu alaykum. Yaxshi ruhsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qandaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Ey, sog'inmay bo'lamiz seni ya. Sog'inmay bo'lamiz. Ey canım, bolam. Aferin, bolam yine. Sizi kina karşı yaptı. Assalamu alaikum. Gelin. Hoca, ona yakışı mısınız? Rahmet. Kızı mısınız? Kızım kıyım. Rahmet. Rahmet. Sesleri de yaz kendine, muşken bari hadi kiledim. Kep durup tanım. He, şunaka, şunaka. Bu hıdıge toymuşsunuz da? Ona mı? Dua kılayım mı da ona? Ömrülerine rızkılarına Allah bereket versin. Ben nasıl kuş kanımla kuş atarım. Bak daha yok geçim. Zeynep Han Hoca ona. Mahallede hem yaş kuradı. Hem mahallede maş kuçadaki en yaşı uluq. Ona hollardan 86'ya kırdılar. Ömrüleri ziyade bulsun. Ayti birgen hikayelerde iştikatta bölgemizde. Yani uşa uzatken de kolu yetmeydi gen, sağınken de bor olmaydı gen. Uşa Tacikistan'ın düşen bir şehri de tol geller. Bitti farzant bugüne geller, uzlarına ait bir işler içe. Şu otalar oruçtan ölgenden ki, onalar Buharalık bugüne ki, ota anası op gitken ki gende. Ammaları bitti yine inimden yodgarlık deyip, onamda, onası gibi birme gene ki. Şundan ammalarını kolda kette bugün. Endi Dushanbedan Farg'onaga qanday qilib kelib qolgan deb endi u paytlar sobiq sho'rolar davrida otam rahmatli mana o'tganlariga 26 yil bo'ldi 1996 yilda o'tganlar Qurbon aka shu mahallada o'zining so'ziga gapiga o'rniga ega bo'lgan inson edi armiyadan keyin harbiydan kelib dalada kolxozda brigadir bo'lib, tabelchi bo'lib ishlab yurgan paytda, sochlari orqasi bilan bitta, qo'ng'iroq-qo'ng'iroq, ro'mollariga sig'maydigan qo'ng'iroq sochlari, yajaklari ro'mollarga sig'maydigan go'zal ayol bo'lgan, 17 yosh bo'lgan, qiz bo'lgan. O'sha paytda otam yaxshi ko'rib qolib, sovchi qo'yib, keyin turmush qurishgan. Ikkita o'g'il, 6 ta qiz. Eng katta akam o'g'il edi. U kishi ham rahmatli bo'lgan. Eng kichkina ukam o'g'il, 6 orada 6 ta qizmiz. Da bergan boyliqlarim. Tidla bergan menga bola bermagan tidla bergan. 6 ta tidla bitta kichkina kenjam o'g'il. 7 ta xudoga ming qalda shukr. Endi bittasi vafot etdi, endi 6 ta qoldi. Da. Umrlar uzoq bo'lsin, rizqlari ulug' bo'lsin ballarimda. Men ballarimdan nolimayman. Biridan biri shirin. Biridan biri go'zal mehribon. O'qidi, hammasi maktabda o'qidi, maydonga boraman. Butun rahmat nomi eshitib kelaman. Hamma rahmat bola baqqaninga deydi. Esimizni tanigandan, maktabga borgandan tuman markaziy shifoxonasida sanitarka bo'lib ishlardilar. Judayam ishini halol bajarardi. Biz yonida yurardik-da, qarashib yurardik. Chunki ko'p navbatchilik, tungi navbatchilikka qolardi. Ko'zimda oldida gavdalanadigani faqat uni bularni mehnatkashligi. Juda mehnatkash bo'lgan. Hech qachon biror ishni qo'l uchida qilmasdi, sidqi dildan. Kichkinaligimda ochig'i otamdan ham ko'ra onamdan, buvimdan qo'rqardim. Bizda endi Farg'onada onani buvi deydi. Qo'llari shu mehnatdan g'adir-budirda. Undoq hozancha yumshoq bo'lib qolgan, lekin shu studentligimda kelganimda orqalarimni silasa, qo'llari g'adir-budirda shunaqangi yoqardi. Shu nima silaganlari, orqamni silaganlari. Keyin yana o'sha silaganda faqatgina mana bu tana orqali o'tmaydi bu mehr. O'sha haligi sizni suyadigan, sizni erkalaydigan, hamisha sizni o'ylaydigan, sizni duo qiladigan odam borligini mana shu qo'llar orqali, faqat qo'llar orqali keyin erkalatishi bor-da. Buginang o'rgilsin deb erkalatadi hammamiz. Buginang o'rgilsin desa o'sha eng qadrli so'zlar bu. Juda bir haligi o'zimni yosh bolada bo'lib pinjiga kirib maza qilaman-da. Bitta javob qo'ying. Balam. Biridan biri shirin bolalarim. Biridan biri asal bolalarim. Opalarim ham sal rashq qiladi.
Bobi qizingiz telefon qilyapti deydi. Yo bo'lmasa, Bobi qizingiz keldi, hazlashib, ayniqsa Shoir opam rahmatli. Shu qizingiz boshqacha ko'rasiz, bizdan ustun ko'rasiz desa, onam shu yo'q, hammangni bir xil ko'raman. Endi bu endi yolg'izda rahmim keladi deydi. Ha, shunaqami? Ko'p o'ylaysanmi? Ko'p o'ylayman. Endi ikkita bolaga qarab katta qildim. Har bir insonning hayotida o'zini onasini donoligi bo'ladi-da. Masalan, siz ming o'zib ketsangiz ham jamiyatda, lekin onangiz bir aytgan gapi o'sha qilmoqchi bo'lgan ishingizni yo qiladigan ishingizni o'zgartirib yuboradi. Shu hayotingizda muhim ahamiyat kasb etgan shu onangiz donoligi haqida so'ramoqchi. Bo'lganmi shunaqa vaqtlar? Onam o'zlari o'qimaganlarda doim bizni o'qishimizni juda ham xohlagan. Onamni qanchalik oqli, qanchalik o'sha o'qimishni ko'rishni istaganligi bizga yaratgan sharoitidan ko'p bilinadi. Bitta misolda hozir esimga kelib qoldi. Maktabni bitirish arafasida ko'pchilik edik, endi oilada 8 ta farzand. Ota-onam topgan puli har doim ham yetavermasdi. Endi maktabda medal beradigan bo'lishdi menga. Endi bitiruv oqshomiga medalist 87 degan endi yozuvni nima lentani toqishimiz kerak. Endi hamma baribir chiroyli ko'ringisi, oxirgi nimada chiroyli bo'lgisi keladi. Bitta matoni ko'rib qo'ydim. Ana gazmonlar magazinida. Keyin shundan ko'ylak tiktirsam zo'r bo'lardi-da, juda chiroyli bo'lardi deb o'zimcha orzu havas qilib nima qildim. Keyin mana shunaqa material sotyapti, olib bering dedim onamga. Keyin otangdan so'radi. Keyin ota menga bir haftadan keyin bitiruv oqshomimiz bo'ladi, ko'ylaklikka material olib bering dedim. Har doim otam bitta gapi bor edi, oylik chiqsin deyardi. Oylik chiqsa, ko'pincha uyga kelmasligi ham mumkin. Juda mehmonnavoz, bag'ri keng, qo'li ochiq odam edi. Onam jig'ib yuron chiqib ketardi oyligini uyga olib kelmasa. Keyin oylik chiqsin degani bu juda muhim javob. Bu yo'q degani ham qaysidir ma'noda-da. Hovli supuryapman, yig'lab supuryapman-da. 17 ga kirib maslardan bironsa so'raganmidim? Nima sizlar ham borasizlar o'sha bitiruv oqshomiga qizlaringiz bilan faxrlanishni xohlamaysizlarmi? Onam bechora eshityapti-da endi shu gapni. Xamir yoyyaptimi, nimadir yumush bilan band, kuymalanib yuribdi. Men hovli supurib o'zimga o'zim gapirib yig'lab ish qilyapman. Keyin shunday chiqib ketdi-da. O'qlovni qo'ydi-da, ishini to'xtatib chiqib ketdi-da. Qo'shnimiz tatar xola bo'lardi, Shoqiya ena deyardik biz. Shoqiya enanikiga chiqib, o'sha paytda o'sha matoni 1 metri 16 so'm edi-da, 32 so'm pul olib chiqdi. Keyin nimaga buni qarzga olding? Sen oylikdan uzib yuboraman. Qarang, qizini baribir birovni ichida o'ksimasin degan bir nimasi bor edi-da, harakati, qo'llab-quvvatlashi bor edi. Keyin garchand mana donoligi bizni menimizni sindirmasdi hech qachon. Garchand otam ham onam ham qattiq qo'l bo'lganlariga qaramasdan juda demokrat edilar. Menimizni sindirmaslik kerak edi. Mana aytdim-ku, opam juda ham sho'x bo'lgan deb. O'g'il bolalarga kun yo'q edi-da shu ko'chada. Bir kuni qo'shnimizning o'g'lini rosa uribdi opam. Endi mushlashgan endi kichkina bir yo 3-chi yo 4-chi sinfdagi voqea. Hozir donoligini deganingizda o'sha voqealarda ko'raman-da. Hech qachon birovni oldida, garchand aybdor bo'lsa ham urushmasdi. Birovni oldida urushmasdi. Keyin o'sha qo'shnimiz Mamaziya buva o'g'lini yetalab chiqdi-da. Otam ham, onam ham turibdi. Qizingiz bilan o'g'limni uribdi dedi. Ha, o'g'il bola bo'lmam, kaltak yedimi dedi o'ziga. O'g'il bola somaysanmi aylantirib, qiz boladan ham kaltak yeysanmi dedi. Endi biz endi hali shikoyat qilib kelganimizda o'zida qo'rqib ketdik. Endi otam jazolaydi deb, lekin hech qachon jazolamagan. Hech qachon jazolamagan. Keyin chiqib ketgandan keyin, ular chiqib ketgandan keyin uyalmaysanmi qiz bola dedi. O'g'il bola bilan mushlashganini. Senga to'g'ri keladimi shu deb gapirganda, o'shani oldida agar urushganda yoki so'kkanda opamni meni sinardi, qo'rqoq bo'lib qolardi. Mana shu ko'chada bolaligimiz o'tgan. Mendan katta opam juda ham mana bu
yong'oq o'yinini, qog'oz o'yinini juda yaxshi o'ynardi. Ertalab kirsak, esimizdan chiqib ketardi uyga qaytib kirishda. Onam ko'chadan eshikni oldidan chiqib, "Nazirayu" deb chaqirardi, "Nazirayu" deb chaqirardi. Kech qolib ketib, ba'zi shomgacha o'ynab qolardik. Keyin oxir kiravermasa gavron ko'tarib chiqardi-da. Gavron bu hali xipchin deydi-ku. Gavron deydi bizda, gavron ko'tarib chiqardi. Keyin qochardik tumtaraqay qilib. Lekin opam ancha epchilida meni oldi o'tib qochib ketardi. Xipchin mana oyog'imga tushardi-da. Onam xipchin bilan savalardi. 1-2 marta juda qattiq og'ritardi. Onamda o'pkasi to'lganini ko'rib, og'riqni esimdan chiqarardi. Men o'rnimga o'zi yig'lashni boshlardi-da. Yangi ko'ylak lozim tikib bersa, yana mana ko'cha bilan bog'liq bo'lganligi uchun. Endi u paytda bunaqa asfalt qilinmagan, tuproq ko'chalar edi-da. Haligi bo'z tuproq bo'lardi. Ana shu oyog'i yalang yursak, mana bir to'pig'imizgacha chang bo'lib ketardi-da. Yangi lozim ko'ylak tikib bersa, shu changdan ketardik avvalo. Keyin mahallaning ichida ariq bor edi, shu ariqda cho'milardik o'sha yangi ko'ylakda. Keyin yuvilgan ko'ylagimiz bilan almashtirib, uni ana o'tirlarni ichiga tiqib qo'yardik-da. Voy, bugun ertalab yangi ko'ylak tikib beravdimi? Qani deb rosa quvardilar. Juda ajoyib nima bo'lganlar, pupsa qilardilar ko'p. Opamlar haligacha hazillashib, agar bitta ayib qilsak, mahallani aylantirib quvardingiz deb hazillashardilar. Unaqa emasdi, unaqa emasdi deb biroq xijolat bo'ladi endi hozir. Ota uy degan tushuncha bor-ku. Ota uy degan tushuncha ham undagi odamlar bilan aslida. Mana shu uyimizni, mana hozir kirib borgan uyimni oldin manzarasi umuman boshqacha edi. O'sha uyda qidiraman men kelganimda. Onamni borligi bu boyligimiz, lekin o'z o'rinda otamni ham o'rni bor edi. Otamni qidiraman. Shu hovlida o'zgarib ketgan bittagina shu bittagina o'rik daraxti bor-da, bittagina shu qolgan. Chunki otam bitta gapni ko'p aytardi. Uzoqni ish qiyin. Ha, shu marhum opam o'qishni bitirganimdan keyin yozda ta'tilda keldi-da. Ota dedi, "Bu yerda hamma qizlaringiz bor. Nazira Toshkentda qolsin. O'qituvchilari ham sizdan aspiranturaga olib qolishlarini aytibdi-yu" dedi. "Nimaga Toshkentda qoladi? Qolmaydi, keladi" dedi. Keyin menga sherik bo'lardi dedi. "Endi sen qizim, qismatingni o'zing tanlading. O'zing Toshkentda, pocham Toshkentligida o'zing tanlading. Endi men Toshkentda qoldim deb singlingni ham olib ketishing shart emas" dedi. O'shanda nimaga unaqa hozir onam ham bu gapni ko'p aytadi. O'lim ko'z bilan kiprikni orasida bilib bo'lmaydi deb. Otam bekorga aytmagan ekan shu gapni. Bir kechada yo'qotib qo'yganmanda otam. Ulgurmaganman, shu uyqun ichida o'lib qolgan, yetib kela olmaganman. Haligacha bir 5-6 yil kesib, xuddi deb charbog'dan tomoq qirib kelayotganga o'xshaverardi-da. Hozir bittagina daraxt qolgan. Men tasavvur qila olmayman. Onamsiz bu holni tasavvur qila olmayman. To'g'ri, kelamiz baribir farzandlik burchi, yelkamizdagi mas'uliyat, baribir ota makon deb kelamiz, lekin shu ota makon ham, shu ona tuproq ham ular bilan aziz aslida. Ular bilan qadrli, ular bilan fayzli. Shuni hozirdan his qilaman. Kelganimda yo'q, agar opa singlingnikida bo'lsa, eshikka qulf osilgan bo'lsa, shu uyga kirgim kelmaydi. Birinchi so'ragan, bergan savolim, "Bu qayerda?" deyman. Ha, Nargis xondikida yoki Roza opamnikida desa, narsalarimni qo'yaman-u, darrov o'shaqa qarab ketaman. Birinchi o'sha onamni ko'zi ko'zimga tushsa, xotirjam bo'lib, yo bo'lmasam kechqurun birgalashib qaytib kelamiz o'sha yerdan. Uyimizga qaytib kelamiz-da. Shuning uchun uyda juda ham o'rni boshqa va ota-onani albatta uyni o'sha ohangrabosi, uyni o'ziga tortadigan, meni o'ziga tortadigan shu makondagi monisim onam. Nazira opa, o'sha dono ayollar fazilatlarini o'zingizda ham ko'rasizmi? Umuman onamdek bo'la oldim yo bo'la olmadim, onamdek yashab o'ta olmayman, lekin o'zimni mana shu tomonlarimda onamni ko'raman degan iqrorlar bo'ladi hammada. Onam garchi qattiq qo'l bo'lib ko'ringan bo'lsa ham, kichkinaligimizda aytdik-ku, shunday qovog'ini solsa qo'rqardik-da, onamdan qo'rqardik. Xafa bo'lsa ham kechirimli edi. Mana shu kechirimliligi yuqqan menga. O'zimda ko'raman shuni. Unga opalarim hazillashadi, "Qatta otamni rosa qiynagansiz, 40 kunlab gapirmasdingiz. Biz eslolmaymiz. Men masalan otamdan
shunchalik arazlaganini eslolmayman, lekin opalarim eslaydi ekanda 40 kunlab gapirmasdingiz, arazlasangiz deb nima qilardi, lekin oxir oqibatda baribir kechirib yuborardi-da, ayniqsa birov kechirim so'rasa, kechirib yuborardi. Onam otamda garchan ba'zida kelishmay qolish holatlari bo'lsa ham, endi chunki onamda boradigan joyi yo'q edi. Kelishmay qolsa ko'pchilik onasinikiga ketib qoladi boshqa deb. Biz qo'shnilarnikiga chiqardik. Agar otamdan arazlasa, balki otamni doim ruhan, ma'nan qo'llab-quvvatlardi. Balki o'sha biz endi bilmaymiz, otam juda yaxshi ko'rgan, qattiq yaxshi ko'rgan ekan. Nimada bilinadi? Masalan, otam bir umr etik kiygan. Xrom etik kiyardi, galifeshim bilan o'sha paytlarda endi ketel kiyardi keyin. Endi oldin mirob bo'lib ishlagan, keyin qishloq kengashida hisobchi bo'lib ishlaganda otam. Mana shu ketel kiyardi, doim tiktirib, Qosim Chevar degan odamga tiktirib kiyardi. Paytava qadardi. Mana etikni ichidan paytava qadaydi-ku. Paytavani oqligini ko'rsangiz, xuddi yangiga o'xshardi-da. Kechasi hech kimga mana turmushga chiqib, endi katta bo'lib qo'limizdan ish keladigan bo'lib qolgan paytda ham, kiriyvay turgan paytda otamning kirlarini bizga yuvdirmasdi, o'zi yuvardi. Yuvib o'sha paytavalargacha dazmollab qo'yardi-da. Hayron qolardik. Shunchalik haligi hurmati, endi arazlasa ham, gapirmay qo'ysa ham, bir kun gapirmay qo'ysa ham, lekin o'sha ayollik vazifasi, o'sha rafiqalik vazifasi, onalik vazifasini mana shunaqa amallardan, xatti-harakatlardan bilib qolardik-da. Shunchalik sodda oddiy bo'lganki, to'qishga qiziqardim-da men. Juda to'qishga qiziqardim. Lekin chapaqayligim uchun ana ijod markazidagi to'garakka borsam, o'qituvchi o'rgatalmasdi chapaqay bo'lganligim uchun. Keyin jurnalni olib keldim bir kuni. Tashqaridan, ichkaridan endi ruscha yozilgan, o'qib nima qilyapman-da, shu harakat qilaman, hech to'qiy olmayman. Keyin bir kuni esizdan oq qo'yimiz bor edi-da. Rosa ana juni o'sib ketdi-da, otam qo'ydi junini oldi-da, juda chiroyli jun ekan. Agar mana shuni to'qisamiz, zo'r kiyim chiqadi dedi. Keyin bo'lmasam yuvib berib, anaqa titib beraylik. Onam aytdiki, urchiq yasab bering menga dedi. Yigiraman ipini dedi. Haligi otam mundoq nima bitta kaltakdan tepasiga nimaga o'xshatib qo'yib, miqqoqib, bitta miqqoqib urchiq qilib berdi-da. Keyin onam haligi nimani junni yaxshilab yuvib, quritdi-da, uni titdik keyin. Mayli, qilsang o'rganasan, qilsang o'rganasan deb nima qildi, keyin bir kun otam aytdiki, dedi, shu maktab bitirguncha bitta jenferni bitirgizsang bo'ldi-da, dedi. Tegib ketdi o'sha gap. Shu harakat qilib o'rganib to'qishni boshladim-da. Onam ip yetkazib beradi menga qo'ydi junidan, o'sha oppoq, boshqa keyin yana qo'ylar junini olib, boshqalardan olib kelib yuvib qo'ydi junidan. Amakilarim, otamda o'ziga shunaqa jenfer to'qib berdim, onamga kamzir, amakilarim, pochchalarim, hammaga o'qituvchim, hammaga jenfer to'qib bergan mana ona. Eng qizig'i kechasi bilan to'qisam, charchab yotsa ham, men uxlamaganligimni ko'rib, kuymalanib yuraverardi. Hali keladi opasi, bizdan katta opasi. Ikkovi darsda yig'lagan desa, yugurib borib chiroqni o'chirib qo'yardi. Dardlar qizmasdi. Nima deb yig'lardi bu. Menga bitta shatkani shu bugun to'qib kiygizasan, ini yotasan deyardi. Yig'lab o'tirib shuni qilardi bu bechara qo'rqqan opasidan. Pitkizib, kiygizib, inaga endi darsimni qilaverdi. Shu mana shu ishtiyoqni so'ndirmaslik uchun uyqusi kelsa ham, charchab kelgan bo'lsa ham yirtiq yamoq qilardi, otamni kiyimlarini dazmol qilardi. Shu kuymalanib yurardi-da, chunki men yotmaganligim uchun. Shunaqa mana shunaqa o'rnak tomonlari bor edi-da. Bu tarbiyani, bu usullarini kitoblarda yozmaydi-da. Dazmollab, taxlab, deyga qo'yardim endi vaqtda. Yaxshilab ishga vazlik bolalarim. Keyin yana bitta narsa bor, mana uyda saramjonligi juda qattiq e'tibor berardi. Ishdan kelardi-da, mana bitta eski ayvon bo'lardi. Ayvonga bunday kelardi-da, sumkasini shunday ayvonni burchagiga qo'yardi, bir sidira hovliga qarardi. Agar hovli iflos bo'lsa,
xontaxtaga choy qo'yib qo'ygan bo'lsak, o'shani ichmasdi-da. Kiyimini shunday kirib, uyga kirib kiyimini almashtirib chiqardi-da, sipirib yo mol tagiga tozalab ketsa, biz uchun eng katta jazo shu edi. Kechasi qachon yotib, qachon turgan bilmasdik biz. Ertalab tursak yo sigir sog'ay turgan bo'lardi, yoki nimadir kechqurun bir xulab tursangiz ham, ana shu ukamni yo ko'ylagini tikayotgan bo'lardi, yo yirtilgan naskini tikayotgan bo'lardi. Shunaqa ko'p tinmasdi-da va hech qachon charchadim demasdi. Bugun kirdi yuvsam, ertangiga dazmollab joyiga qo'yib, inda yotardim. Yomon ko'rardim, o'zimni qilib kiygandi, yomon ko'rardim o'zi. Telefonda o'zidayoq ovozini eshitganimda yo'q. Assalomu alaykum, dunyodagi onalarning eng yaxshisi deyman. Kasal bo'lsa ham, xafa bo'lib turgan bo'lsa ham, voy bugunang o'rgilsin deganini o'zi, Xudoga shukr, buvim bor-ku deyman. 2019-yilda shu davlat mukofotiga sazovor bo'ldim. Do'stlik ordeni bilan taqdirlanganligimda endi shu Hamza teatrdan chiqib birinchi qilgan ishim onamga telefon qildim. Bujon dedim, ha dedi, nima sizga mukofot berishdi, sizga orden berishdi dedim. Qanaqa orden? Qanaqa mukofot dedi. Keyin ha, shunaqa qizni tarbiyalaganingizga mana sizga orden deb orden berishdi. Men yaxshi qizmanmi, yomon qizmanmi desam, sen qizlarim ichida eng yaxshisan dedi. Hozir opalarimni oldida xafa bo'lmasin deb aytmadi. Sen qizlarim ichida eng yaxshisan. O'sha qizni tuqqaningizga sizga orden berishdi dedi. Ha, ona, sizdan. Desam, voy deb shunday duo qilib, hamma kim kelsa, Nazira orden olibdi, eshitdim, Nazira orden olibdi deb shunaqa qiladi-da. Charchaganimda, ba'zida o'sha nimadandir xafa bo'lganimda onamga qo'ng'iroq qilib, ovozini eshitgandan keyin o'sha ko'nglim to'lishi, onamda borligi menga kuch beradi, dalda beradi. Bugun shu onangiz bilan kechayotgan kunlardan ko'nglingiz to'layaptimi? Onangizga bo'lgan munosabatingizdan? Yo'q. Chunki hozir onam har qachongidan ham mehrga, parvarishga muhtoj. Men opalarim qatorida har kuni yonimda yota olmayman. Onam hozir xasta. Anchadan beri, 15 yildan beri xasta. 10 yil davomida uyimga olib borib, shu kech kuzda olib ketib, bahor, mart oxirlar, shu Navro'zga olib kelardim. 3 yildan beri o'g'illarim endi xorijda o'qib, uyda yolg'iz qolib, o'zidan qo'rqib qoldi-da, chunki o'sha 17-yil borganda qoni tushib ketdi-da, juda qattiq bosh og'rirdi. Keyin doktorlarni chaqirsak, bular menga ruxsat bermayapti, uyimga ketkim kelyapti dedi. Keyin doktor sekin meni tirsagimdan ushlab chetga tortdi-da, bunaqa paytda uyiga ketsa obor, ketaman desa oborish kerak. O'sha paytda endi olib kelishga majbur bo'ldik. Yugurgan yigit yetib kela olmayman, chunki xizmatchilik, tirinchilik, ikkita o'g'ilni oyoqqa qo'yishim kerak. Ularning taqdiri, ularning o'sha hayotida hayotini yo'lga qo'yib olgungacha kerakman. Ona bolam deydi, bola ham bolam deydi ekanda. Men uzoqdan yetib kelganimcha tiq etsa yugurib keladigan shopalarim. Hozir mana kelin bo'lishiga qaramasdan har kuni navbat-manavbat bittalari yonida qoladi. Lekin opalarimdan buning uchun juda ham minnatdorman. Oshovqat, dori-darmoni men ham yordam berishga harakat qilaman. Kelganda so'rab surishtirib, nima kami bo'lsa, avvalo opalarimni o'zi muhtojlik hech narsaga muhtoj qilmaydi. Shu o'sha haj safariga yuborgan ham shu opalarim aslida. Men uchun onam degan iqror qarshisida qanaqa javob bergan bo'ladi? Men uchun onam bardosh ramzi. U hayot har qanday chig'rig'idan omon o'tgan bardosh ramzi. Men uchun onam qanot, oddiy, mushtibar, munis ayol ramzi. U hashamlarga ishqivoz emas. Uchinchi ko'ylak, ikkita ko'ylagi bo'lsa, uchinchi ko'ylagi bo'lishga oshiqmaydigan, har doim boriga qanot qiladigan ayol. Men shunday ham garchan, lekin ayol u. Har doim ayolligini biladi. Har doim bizni sochimizni to'g'rilab olishga, o'zimizga qarashga. Mana shu yaqindagina opam, marhum opamni yerga qo'ydik. Juda chuqurlikka tushdim men boshqalarga nisbatan. Chunki u opam Toshkentdagi sherigim edi-da. Juda bir-birimizga suyanib qoldik, qaddim bukilib qoldi shekilli. Shu 40
chiqargandan keyin onamni ko'rgan kelsam, nega bunchalik kuchayib qolding? Ko'tar gavdangni. Hayot davom etyapti. Nima qilasan, bolalaring uchun yashashim kerak-ku. Men ham yashayapman sizlar uchun. Aslida meni galimida. Deganda yo'q, tushundimki, har doim o'sha qanoat, bardosh, hayotda berilgan, hayot ne'mat sifatida berilgan ekan, unda munosib yashash. Ona sifatida, farzand sifatida, yor sifatida, opa singil sifatida munosib yashash va har hamisha ayol bo'lib qolishimizni ta'kidlaydi ekanda. Juda ham bu baxtdan men masrurman. Masrurligimga masrurligim istardimki, hali uzoq davom etsa.